Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demak, bugun 28 may 2019-yil ona vatanimiz O'zbekistonda seshanba kuni boshlandi. Hozir ertalab soat 9 dan 35 daqiqa o'tdi. Kelayotgan talab va istaklarini inobatga olib, biz yana siyosiy muloqotlar dasturini davom ettiramiz. Bugungi ko'rsatuvimizda juda ko'p muxlislarimizning talab va istaklarini hisobga olib, O'zbekiston prezidentining Karimovning men nazarda deyapman, ikkita qudratli qanotlari haqida, o'ng qo'li va chap qo'li haqida so'rashgan va biz ana shu haqda bugun sizga ma'lumot beramiz. Prezident devonidagi ikki qudratli shaxs. Prezident Erkatoyining sarguzashtlari kitobidan ikkinchi kitobning 36 bobi. Podsho Erkatoyining sarguzashtlari ikkinchi kitob. Umri saboq darsligiga gumon yo'q, mubohasa bahsligiga gumon yo'q, tarixiy shaxs emasdir u, va lekin Ismatjonning shaxsligiga gumon yo'q. Muhammadjon Rahmonov ikkinchi kitob 36 bob. Prezident devonidagi ikki qudratli shaxs. Prezidentning bosh yordamchisi Krainov va birinchi kanselariya boshlig'i Abduqodirovlarning siyosiy portretiga sharh yoki prezidentning o'ng va chap qo'llari haqida. O'zbekiston oliy rahbariyatida shunday sirli va sinoatli, ayni paytda noyob va hayratomuz kishilar borki, ularning o'ta mashaqqatli, lekin sharafli hayot yo'li va to'plagan mulozimlik tajribasi kelajak avlod uchun yaxshi bir saboqli hayot maktabi rolini o'tashi mumkin. Oqsaroyda shohga yaqin bo'lgan shunday vaziru ulamolar borki, ular haqida ham alohida hikoya qilish maqsadga muvofiq bo'lsa kerak. Men davlat rahbarining o'ng va chap qo'li hisoblangan bosh yordamchi Georgiy Alekseyevich Krainov va birinchi kanselariya mudiri Ravil Vahobovich Abduqodirovlarni nazarda tutyapman. Bu ikkala mulozim ham Islom Karimovning eng ishonchli kishilari bo'lib, ular prezident eshigini taqillatmasdan uning oldiga bemalol kirib borish huquqiga ega bo'lgan nihoyatda kam sonli saroy ayonlaridandir. Saroy ayonlari, ya'ni a'zolari. Hatto ularning kabinetlari ham prezident ishlaydigan 6-chi qavatda joylashgan. Bugun ular haqida rasmiy o'zbek matbuotiniku qo'yavering. Hatto internet olami bo'lmish ijtimoiy tarmoqlarda ham hech narsa topolmaysiz. Hatto rasmlarini ham. Lekin erta bir kun bugungi davr nihoyasiga yetganidan keyin O'zbekistonda va dunyoda ulardan da mashhurroq va dovruqliroq odamlar bo'lmasligiga men bugun ularni yaxshi bilgan, shohga yaqinlik faoliyatidan obdon xabardor bo'lgan jurnalist sifatida butun mas'uliyatni zimmamga olib kafolat bermoqchiman. Ijtimoiy tarmoqlarda Georgiy Alekseyevich Krainovning qanaqa surati bo'lsa, hammasi Ismat Xushevning shaxsiy albomlaridan e'lon qilingan, boshqa hech qanaqangi hech kimni surati yo'q. Krainov haqida ham, Ravil Abduqodirov haqida ham. Faqat mening kitobimda e'lon qilingan suratlar bugun Google'ni titkilasangiz chiqib keladi. Boshqa hech narsa yo'q. Odatda davlat rahbari mamlakatni bir o'zi emas, balki o'z svitasi, ya'ni komandasi bilan
boshqaradi deyishadi. Shu ma'noda Islom akaning o'ng va chap qo'li bo'lmuş bugungi qahramonlarimiz prezident komandasi a'zolari sifatida O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotida muhim va hal qiluvchi ovozga ega bo'lgan nihoyatda qudratli shaxslar ekanini men bugun alohida ta'kidlab o'tishni istardim. Umuman davlat rahbarining yordamchisi bo'lish, uning komandasini boshqarish, safdosh va g'oyadoshlariga rahnamolik qilish bu nihoyatda murakkab va mashaqqatli. Shu bilan birga g'oyatda sharafli va mas'uliyatli aytish mumkinki, muqaddas bir vazifa. Bu og'ir va zalvorli vazifani hamma ham bajara olmaydi. Taqdir bunday ulug' va shonli missiyani hammaga ham nasib etavermaydi. Bugun Islom Karimov 25 yillik siyosiy ummonda O'zbekiston nomli davlat kemasini qattiqqo'llik va aytish mumkinki o'ta beshafqatlik bilan rahimsizlik bilan boshqarib kelayotgan ekan, bunda ham bugungi biz hikoya qilmoqchi bo'lgan ikki mulozimning ulkan va beqiyos o'ziga xos hissasi borligini unutmasligimiz kerak bo'ladi. Umuman har qanday rahbarning atrofida ham unga sadoqatli va fidoi yordamchilar bo'ladi. U tanlab olgan g'oyadoshlar komandasi bir yoqadan bosh chiqarib faoliyat yuritadi. Odatda bunday mulozimlar sahna yoki parda ortidagi kishilar bo'lib, ularning keng xalq ommasi ma'lum bir davr va epopeya o'tib ketganidan keyingina bilishi va tanishi mumkin. Ular juda kamtar va kamsuqum, ayni paytda tom ma'nodagi haqiqiy yordamchilardir. Davlat rahbarining yordamchilari haqida gapirganda beixtiyor tarixda nom qoldirgan taniqli siyosiy arboblarning mashhur yordamchilari yodga tushadi. Umuman har qanday rahbarning atrofida ham uning rahbarligini ta'minlovchi, shakllantiruvchi va davlat boshqaruvini tashkil qiluvchi, uyushtiruvchi yordamchilar bo'ladi. Leninning siyosiy byurodagi shaxsiy kotibasi Mariya Ignatyevna Glyassarning Vladimir Ilich haqidagi siyosiy istaliklari hanuzga qadar o'z qimmatini yo'qotgan emas. Uzoq yillar Stalinning yordamchisi bo'lib ishlagan Boris Bajanovning Stalin yordamchisining xotiralari nomli kitobi o'sha murakkab davr voqea hodisalarini Stalin bilan birga bizning ko'z o'ngimizda xuddi kino lentasida yaqqol namoyon qilib beradi. Yoki bo'lmasa 18 yil Stalinning yordamchisi bo'lib ishlagan Past Kribishevni bugun kim bilmaydi va yo tanimaydi deysiz? Nikita Xrushchev va Aleksey Kosiginlarning 1958 yildan 1967 yilga qadar yordamchisi bo'lib ishlagan Alek Troyanskiy, Leonid Brejnevning son sanoqsiz yordamchilari Rusakov, Golikov, Shukanovlar nomi to hanuz bizga o'sha kunlar silsilasi haqida hikoya qilib berayotgandik. Brejnev, Andropov, Chernenko va hatto Gorbachevning ham bir yilga yaqin yordamchisi bo'lib ishlagan Andrey Mikhailovich Aleksandrov agentov nomini bugun kim bilmaydi deysiz? Anatoliy Chernyayev, Georgiy Shaxnazarov, Aleksandr Yakovlevlarning Mikhail Gorbachevga yordamchi bo'lib ishlagan yillar haqidagi siyosiy istaliklar to'plami hali hanuz xotiralarimizda muhrlanib turibdi. Keyin Yeltsin davri boshlandi. Uning birinchi yordamchisi Viktor Ilyushindan tortib, Anatoliy Karabelnikov, Lev Suxanovlarning dil tubidagi xotira va istaliklari hali o'z o'quvchilariga yetib bormagan. Va nihoyat shu kunlarda Putinga yordamchilik va kotiblik qilayotgan Vladislav Surkov, Vladimir Kozhin, Dmitriy Piskov kabi ichi butkul siru asrorga to'la davlat mulozimlari borki, hali vaqti kelib ularning bugungi inqilobiy kunlar haqidagi noyob va nodir xotiralarini o'qib, ajib hayratlarga oshno bo'lasiz. Bo'lamiz. Yuqorida nomlari tilga olingan mashhur shaxslarning aksariyatini el yurt ma'lum davr o'tganidan keyin taniydi va yo biladi. O'sha davrda ishlab turgan davrda ko'pchiligi haqida ma'lumot berilmaydi. Umuman davlat rahbarining yordamchilari aslida omma nazaridan chetda, parda ortida bo'lishadi. Ularning aksariyatini odamlar butun bir davr va epopeya yoki zamon o'tib ketganidan keyingina bildi va tanidi. Men yuqorida tilga olgan tarixiy
shaxslarni. Ular nihoyatda kamtar va kamsuqum, ayni paytda haqiqiy yordamchi bo'lishgan. Yordamchilik ham aslida bir san'at. Hamma ham uni uddalay olmaydi. Ayrim yordamchilar borki, ular rahbarning orqasida emas, balki oldida yurishgan. Odatda bunday yordamchilar siyosiy maydondan ko'p o'tmay qumga singib ketgan suvday o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi. Lekin tarixda o'z o'rni va vazifasini yaxshi bilgan, o'z kasbi va rahbariga sadoqatli bo'lgan o'nlab yordamchilar borki, ular keyinchalik davlat va jamiyatning taniqli siyosiy arboblariga aylanib ulgurishadi. Yuqorida nomi tilga olingan Rusakov Brejnevning, Yakovlev Gorbachevning yordamchisi bo'lib, so'ng KPSS Markaziy komitetining sekretari darajasiga ko'tarilib bordilar. O'zimizda Islom Karimov ham bir paytlar Gosplan raisi Ziyodullayevning yordamchisi bo'lgan bo'lib ishlagan. Lekin rasmiy manbalarda bu haqda hech qachon yozilmagan. Keyin o'zi Gosplanda rais bo'ldi. Mana endi 25 yildirki Islom Karimov O'zbekiston davlatini boshqarib kelyapti. Putin ham bir paytlar Sankt-Peterburg meri Anatoliy Sobchakning yordamchisi bo'lib, uning chemadan va portfelini ko'tarib yurgan edi. Bugun Vladimir Putin qudratli Rossiya Federatsiyasining shuhratli prezidenti. Biz bugun hikoya qilmoqchi bo'lgan O'zbekiston rahbarining ikki yordamchisi ham ana shunday tarixiy simolar qatoridan munosib o'rin olishi muqarrar bo'lgan nodir va noyob shaxslar sirasiga kiradi. Georgiy Krainov yahudiy, Ravil Abduqodirov tatar millatiga mansub bo'lib, 90-chi yillarning boshida prezidentning yordamchilari orasida Islom akaga ulardan boshqa yaqin mulozim bo'lmagan. E'tibor qilyapsizmi? Prezidentning ikkita eng yaqin 25 yil yonida yurgan odamlari o'zbek emas. E'tibor qiling. Davlat maslahatchilari, hukumat a'zolari, ministrlar, korporatsiya va qo'mita raislari asosan prezident yordamchisi Georgiy Krainovdan va kanselariya mudiri Ravil Abduqodirovdan hayiqib turishgan. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekistondagi barcha rahbarlarning taqdirini ana shu ikki mulozim hal qilardi. Yoki ularning taqdiri ana shu ikki mulozimning qo'lida edim. To'g'ri kadrlarni tanlash va ularni ishga tayinlash masalasi bilan asosan prezidentning shu sohani nazorat qiladigan davlat maslahatchisi Mavlon Umurzoqov va bosh vazirning birinchi o'rinbosari Ismoil Jo'rabekovlar shug'ullansa ham, lekin ularning keyingi taqdiri ko'p jihatdan prezidentning 6-chi qavatdagi o'ziga eng yaqin bo'lgan qulog'i ostidagi ikki yordamchisi va hamkori Krainov bilan Abduqodirovlarga bog'liq edi. Ularning u yoki bu rahbar haqida prezident stoliga qo'yilishi mumkin bo'lgan xat, shikoyat va yo hujjati, qulog'iga eshitilishi mumkin bo'lgan bir og'iz gapi o'zbek mulozimlarining hayot mamotini tamomila hal qilib yuborishi mumkin edi. Lekin shu bilan birga uning ikkalasi ham nihoyatda hushyor va kamgap, kamtar va kamsuqum ichimdagini top insonlardan edi. Odatda o'z qudratiga ishongan odamlar shunaqa bo'lishadi shekilli. 90-chi yillarning boshida prezident farmoni bilan Ravil Vahobovich Abduqodirovga tug'ilgan kuni munosabati bilan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan iqtisodchi faxriy unvoni berilgan edi. U kishi o'z kasbidan kelib chiqibmi bilmadim, yo xarakteri shunaqamidi, har qalay oshkora maqtov va ko'tar-ko'tarlarini, matbuotga chiqish va urra-urralarini mutlaqo yoqtirmas edi. Lekin men Hayot va iqtisod jurnali bosh muharriri bo'lganim uchun qolaversa o'zlari bilan ham yaqin va do'stona munosabatda edim. Prezidentning shu farmoni bahonasida jurnalda Ravil Vahobovich haqida maqola bermoqchi bo'ldim. Prezident farmoni nusxasini, maqolani redaksiya va tahrir hayati nomidan yozilgan tabrikni jurnalning birinchi sahifasiga qo'yib, Abduqodirovning rasmiga kelganda muammo paydo bo'ldi. Gap shundaki, hech qayerda u kishining surati yo'q ekan. Xuddi o'ta maxfiy xizmat mulozimiday, hech qayerdan u kishining biror dona ham rasmini topib bo'lmadi. Shunda u kishining o'zlariga murojaat qilishga to'g'ri keldi. U kishi maqsadimizni bilib, jurnalda chiqishiga tamomila qarshi bo'ldi. Suratini berish haqida gap ham bo'lishi mumkin emasligini qat'iy qilib aytdi. Men esa bir ishga kirishsam, uni oxirigacha yetkazmaguncha
tinchimasdim. O'ylay-o'ylay oxiri prezidentning kadrlar siyosati bo'yicha davlat maslahatchisi Mavlon Umurzoqovga murojaat qildim. Mavlon akam Ravil Vahobovich bilan juda yaqin edi, uni hurmat qilardi, lekin bu yaqinlik biz kabi to'kin dasturxon va antiqa ichimliklar atrofida emas, balki xizmat vakolati bilan bog'liq bo'lgan devon atrofidan nariga o'tmagan edi. Xullas, Mavlon Umurzoq menga yo'q deyolmadi. Biz hech qayerdan topolmagan suratni kabineti to'ridagi seyfni ochib, Ravil Vahobovichning shaxsiy delasidan olib berdi. Abduqodirovning biz hech qayerdan topmagan noyob surati o'sha zahotiyoq qanot chiqarib bosmaxonaga tushib ketdi. Oradan 3 kun o'tib, Hayot va iqtisod jurnalining yangi sonida prezident farmoni bilan birga e'lon qilingan farmon rasmiy matbuotda ham suratsiz berilgan edi. O'z rasmini ko'rib Ravil Vahobovich menga virtushkadan qo'ng'iroq qildi. Ismat aka, agar boshqa odam bo'lganida men kechirmasdim, lekin sizni hurmat qilaman. Men yuqorida Krainovni ham, Abduqodirovni ham nihoyatda xushyor va ehtiyotkor diplomat mulozimlar ekanini bejiz aytmadim. Birinchidan, Ravil Vahobovich meni rostdan ham hurmat qilganidan emas, prezidentga bevosita yaqinligimdan hayiqqan. Ikkinchidan, o'ta maxfiy hujjatlar sirasiga kiruvchi shaxsiy delasidagi bu suratni bevosita prezidentning kadrlar bo'yicha davlat maslahatchisidan olganimni u yaxshi bilgan. Qolaversa, menga o'sha yillarda rostdan ham ulay-bulay mulozimning na kuchi va na haddi sig'ardi, tanbih berolmasdi. Bu ham bor gap va bu bilan prezidentning atrofidagilar hisoblashishga majbur edi. Jumladan, prezidentning eng yaqin yordamchisi va hamkorlari ham. Shu o'rinda Abduqodirovning yuqori davlat organlariga ishga kelib qolishi tarixi haqida ikki og'iz so'z. Ravil Vahobovich Muqaddam Shukurullo Rahmatovichning yordamchisi bo'lgan. So'ng prezidentning nazariga tushib, Mirsaidovning roziligi bilan devonga, kanselariya mudirligiga ishga o'tkazilgan. Dunyoning ishlari rostdan ham qiziq, O'zbekistonda esa nihoyatda ajab tovur. O'zbek siyosiy sahnadagi ikki qudratli tog', Islom Karimov bilan Shukurullo Mirsaidovlar o'zaro to'qnashib, bir tog' yanchilib, kukunga aylanib ketganida ham Abduqodirov omon qoldi. U ikki tog' orasidagi bu ixtilof va ziddiyatdan, bu beomon qirg'inbarotdan o'zini eson-omon saqlay bildi. Bu uning professional va fidoyi ishbilarmonligidan tashqari, uning yuksak siyosatchiligidan, katta iste'dod va mahorat diplomat egasi ekanidan ham dalolat beradi. Prezidentning birinchi kanselariya mudiri Ravil Vahobovich Abduqodirovning O'zbekiston oliy rahbariyatiga, xususan kanselariya mudirligiga Mirsaidovning yordamchiligidan kelganini aytdik. Endi ikki og'iz so'z Islom Karimovning bosh yordamchisi Georgiy Alekseyevich Krainovning saltanatga qanday qilib kelib qolish tarixi haqida. 70-yillarning boshida Respublika Davlat Matbuot Qo'mitasi Goskompechat raisi Ziyod Islomovich Yesimboyev O'zbekiston rahbari Sharof Rashidovga yaxshi va iste'dodli jurnalist sifatida Andijanskiya Pravda gazetasi muharriri Rubin Akopovich Safarovni tavsiya qiladi. Shu tariqa Rubin Akopovich Safarov Andijondan Adham Akbarovning o'rniga O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Komitetining agitatsiya va propaganda bo'limi mudiriga ommaviy axborot vositalarini nazorat qiladigan o'rinbosar bo'lib ko'tarilib keladi. Markazqumda ko'p o'tmay bo'lim mudiri etib tayinlanganidan so'ng esa u o'z o'rniga begonani emas, balki Andijanskiya Pravdada o'zining qo'l ostida ishlagan yaxshi va sinashda do'sti Georgiy Alekseyevich Krainovni Toshkentga taklif etadi, ishga olib keladi. Krainov O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Komitetida bir muddat Rubin Safarovning qo'l ostida agitatsiya va propaganda bo'limida ishlab, respublika matbuotini nazorat qilib turadi. So'ng bevosita Ziyod Islomovich Yesimboyev va Rubin Akopovich Safarovlarning sharofati bilan davlat rahbarining nazariga tushib, 1976 yildan e'tiboran Sharof Rashidovning birinchi va eng asosiy yordamchisi etib tayinlanadi. Endi u nafaqat o'zbek matbuotini, balki butun O'zbekiston mulozimlarini nazorat qiladigan qudratli shaxsga aylanadi.
Shu o'rinda Ziyod Yesinboyev haqida ham ikki og'iz o'z munosabatimni bildirib o'tmoqchiman. Ziyod Islomovich bilan men juda ko'p uchrashgan va suhbatlashganman. Yuzlaridan hamisha ajib bir nur taralib turardi. Nihoyatda xushro'y va chiroyli kiyinib, toza va ozoda yurardilar. Samimiy va dilkash, ayni paytda talabchan va mas'uliyatli rahbar edilar. 75 yoshda ham Ziyod Yesinboyev ministr edi. Matbuot vazirligidan so'ng ham u kishi uzoq vaqt to umrlarining oxiriga qadar muxbir korrespondent jurnallariga bosh muharrir bo'lib yurdilar. Qanchadan qancha o'zbek noshirlari, yozuvchi va jurnalistlari Ziyod aka tufayli uyli joyli, vatanli bo'lishdi. Jamiyatda o'z o'rinlarini topishdi. Matbuot vaziri sifatida Sharof Rashidov bilan yaxshi va yaqin munosabatlaridan u kishi asosan ijodkorlar uchun uy-joy qurish, ularning shart-sharoitlarini yaxshilash, maishiy va moddiy turmush darajasini ko'tarish kabi ulug' va olijanob maqsadlar yo'lida foydalanar edilar. Shuning uchun ham bugun O'zbekistonda ijod va jurnalistika ahli, yozuvchi va noshirlar dunyosi Ziyod Islomovichni ajib bir sog'inch, cheksiz mehr va muhabbat bilan eslashadi desam mubolag'a bo'lmas. Yanglishmasam kerak. Ziyod Yesinboyevning yana bir odamgarchilik fazilati shundaki, u kishi o'zi Rashidovga aytib Markaz Qumga ishga olib kelgan Rubin Safarov boshida qora bulutlar aylanganda uni yana o'z qanotiga oladi. Matbuot vazirining birinchi o'rinbosari etib tayinlaydi. O'sha paytlarda kulfat kelsa ko'payib keladi deganlaridek, boz ustiga Rubin Safarovichning o'g'li ham fojiali vafot etadi. Ham ishsiz ham farzandsiz qolgan insonni og'ir damda qo'llab-quvvatlab, uni yana qayta umid bilan yashashga o'rgatish, ruhini ko'tarib so'ngan orzu umidlarini uyg'otish hamma mulozimlarning ham qo'lidan kelavermaydi. Safarov ham, Krainov ham o'z ustozlarining ana shu odamgarchiligiga butun umr munosib bo'lishga bel bog'lagan bo'lsalar, ne ajab. Shuning uchun ham balki Ziyod Islomovich umrining eng so'nggi damigacha davlat va hukumat nazarida bo'lib, izzat-ikromda yashab yurgan bo'lsa, ne ajab. Bu yerda surat beriladi. Sharof Ubaydullayev bilan Georgiy Krainov har ko'rishganda ustozlari Sharof Rashidov haqidagi dilbar xotiralarini eslab turishadi deb Sharof aka gapiryapti, Krainov boshini egib turibdi. Bu suratni Dunyo O'zbeklaridan mening kitobimni varaqlasangiz ko'rishingiz mumkin. Xullas, Krainov 1976-yil O'zbekistonning birinchi rahbariga yordamchi etib tayinlanadi. Oradan ro'parasa bir oy o'tib, taqdir taqozosi bilan taniqli o'zbek jurnalisti Sharof Ubaydullayev Krainovning kabinetiga, Markaz Qumning 3-chi qavatidagi 408-chi xonaga ishga keladi. O'shanda bu kabinetning telefon raqami 395-408 edi. Shunda Rashidovning yordamchisi bo'lib ishlayotgan Krainov Sharof Ubaydullayevga mening eski telefonimni mendan so'ramay hech kimga bermang deb shart qo'yadi. O'zbekiston rahbarining yordamchisiga ishi tushuvchi odamlar ko'p bo'ladi va uning Sharof akaga aytgan gapini to'g'ri tushunishimiz mumkin. Shu kabinet bizning do'stligimizni mustahkamladi. Men u kishining telefonini o'zidan beruxsat hech kimga bermadim deb xotirlaydi o'sha suronli kunlarni Sharof Ortiqovich. Sharof Ubaydullayev bilan birga Georgiy Krainovning o'zaro yaqin va ishonchli do'stligi mana salkam 40 yildirki to hanuz davom etib kelayotir. Siz ko'rib turgan mana bu surat ham bugun matbuotda birinchi marotaba e'lon qilinmoqda. Sharof akaning shaxsiy albomidan olingan bu tarixiy va noyob surat ehtimol bu dunyoda Krainovning matbuotda e'lon qilingan yakkayu yagona rasmi bo'lsa, ne ajab. Biz ushbu maqolani yozish davomida har qancha urinsak ham Krainovning rasmini hech qayerdan topolmadik va shundan so'nggina Sharof Ubaydullayevga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Krainovning rasmi hech qayerda yo'qligidan taajjublanmaslik kerak. Kamtarlik va kamsuqumlik, o'zining bu dunyoda borligini hech kimga bildirmay yashash, parda ortida turib qaynoq faoliyat olib borish san'atini Krainov qayerdan va kimdan o'rgangan, buni bilmadim, lekin uning avtobiografiyasida diqqat e'tiborga molik shunday muhim faktlar borki, uning 40 yildan buyon kattakon bir mamlakat rahbarlariga yordamchi bo'lib kelayotgani bejiz emasligiga o'zingiz ham beixtiyor
iymon keltirasiz. Birinchidan u 4 nafar davlat rahbari bilan birga ishlagan. Rashidov, Nishonov, Usmonxo'jayev va nihoyat Karimovlarga birinchi va eng asosiy yordamchi bo'lgan. Ikkinchidan to'rtoviga ham sadoqat bilan, astoydil, chin yurakdan xizmat qilgan va hanuz xizmat qilayotir. Uchinchidan o'zbek tilini mukammal biladi va lahcha aksentsiz gapiradi. Agar uni tovushini telefondan eshitsangiz, rus, yahudiy deb o'ylamaysiz. O'zbek deb o'ylaysiz. Uchinchidan o'zbek tilini mukammal biladi va lahcha aksentsiz gapiradi. To'rtinchidan o'ta hushyor, nihoyatda ayyor va mutlaqo sirli, sinoatli odam. Uning ko'zlariga termulib, yuragida nima borligini bilmaysiz. Boqishlari nihoyatda o'ychan va aldamchi. O'zi esa katta va mohir o'yinchi. Deylik, prezident u yoki bu mulozimga yaxshi bir kayfiyatda qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lsa, Krayonov o'sha mansabdorga telefon qilib, avval uning hol-ahvolini, kayfiyatini obdon so'rab, surishtirib, yaxshilab xushomad qiladi. So'ng, siz bilan Islom Abdug'aniyevich gaplashmoqchilar deb tavozi bilan ulab beradi. Xudo ko'rsatmasin, mabodo biror mulozim so'kish eshitadigan va yo ishdan haydaladigan bo'lsa, unga ham shunga yarasha muomala qiladi. Hoy falonchi, yurak baquvvatmi, yurak, deb uni avval so'kish eshitishga yaxshilab tayyorlaydi. Shuning uchun ham O'zbekistondagi barcha amaldor va mulozimlar, mansabdor va hokimlar Krayonovning telefondagi muomalasi va birinchi so'zidanoq masala nima ekanini darhol anglab olishadi va shunga qarab hukmdor bilan gaplashishga o'zlarini ruhan tayyorlashadi. Bir gal Islom aka men yonida o'tirganimda shumlik qilib Krayonovga O'z teleradio kompaniya raisi Erkin Qahorovich Haydboyevni avval o'pkasini yorib, so'ng o'ziga ulab berishini iltimos qildi. Bu topshiriqni olgan Krayonov ajib bir tavozi bilan qo'lini ko'ksiga qo'yib, orqasiga tisarilib chiqarkan, uning ko'zoynak ortidagi qitmirlik miltiragan ayyor ko'zlarida yashiringan g'oliblik va masrurlik hislarini tuygandek bo'ldim. Ko'p o'tmay trubkadan Haydboyevning yig'lamsiragan, mungli va uksik qaltiroq ovozi eshitildi. Assalomu alaykum, Islom Abdug'aniyevich. Erkin Qahorovichning bu ovozini eshitib, har ko'rganimda quchoqlashib, qah-qah otib kulib, gaplashadigan, askiya qiladigan, o'zini osmonu falakda his etadigan erkin va quvnoq odamni umuman taniy olmay qoldim. Islom aka esa atay uni gapirtirib, o'zlari esa trubkada sukut saqlab turardilar. So'ng nihoyat ministrga rahimlari keldi shekilli kulimsirab, gapni kalta qildirar. Mayli, ko'ramiz, kim haq, kim nohaqligini. Hech narsaga tushunmagan Erkin Qahorovich esa oson qutulganiga shukur qilib biroz jonlanadi. Hammasi yaxshi bo'ladi, Islom Abdug'aniyevich. Mana ko'rasiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Vaqtimizga siz doim sog'omon bo'lsangiz bas. Krayonov shu hushyorligi bilan birga aytish mumkinki, nihoyatda oqil va tulki odam. U menga biror marta ham Ismat deb muomala qilmagan. Har gal va har safar faqat Ismat aka deb xushomad qilgan. Biror marotaba ham menga yurak baquvvatmi Ismat aka, yurak deb telefon qilmagan. Demoqchimanki, Islom aka meni to ishdan urilganimga qadar biror marotaba ham urushmagan, so'kmagan, na telefonda va na shaxsiy uchrashuv va muloqotlarda. Lekin Krayonov bilan telefonda oxirgi so'zlashuvim mana 21 yildirki hanuz xotiramda muhrlanib qolgan. Bugun endi 30 yil deyarli bo'ldi. Yaxshi aziz do'stlar, biz demak mana shu qiziq joyiga keldi. Yarim soat bo'ldi biz Krayonov bilan qanday qilib uni Ismat aka degan tili sanga aylangani haqida va umuman bu dastur birinchi bo'ladi. Ertaga buni yakunlaymiz. Demak, biz siyosiy muloqotlar rukni ostida kelayotgan xatlarni hisobga olib, O'zbekiston prezidenti Islom Karimovning yonidagi ikkita asosiy yordamchisi haqida hikoya qildik. Bu yordamchilar haqida hikoya qilishdan oldin tarixga murojaat qildik. Moskvada, Kremlda KPSS Markaziy komiteti rahbarlarining
tarixda mashhur yordamchilari hayoti va faoliyatidan kelib, sekin asta Islom Karimovning ikkita yordamchisiga to'xtaldik. Bu tarixchilar uchun, O'zbekiston siyosati bilan qiziquvchilar uchun, O'zbekistonda ana bitta akademiya bor ekan, mulozimlar tayyorlaydigan, nima deydi uni? Qurilish va bir balo akademiyasida rahbar bo'ladigan yigitlar, qizlar mana shu dasturlarimni o'qishi yoki mana shu dasturlarimni ko'rishi kerak, mening xotiralar kitobimni o'qishi kerak. Umuman O'zbekiston oliy rahbariyatida prezidentning qulog'i ostida shivirlab turuvchi birinchi va ikkinchi yordamchilar haqida. Bularning ikkalovi ham Islom Karimovning oldida 3 yil, 5 yil, 10 yil emas, 27 yil ishlashdi. Krainov va Abduqodirov. Bu meni bu yozgan xotiralarim o'zbek jurnalistikasida, o'zbek matbuotida bu yangi bir sahifa. Hech kim hali Ismat Xushovdan tashqari biror siyosatchi, tarixchi va ijodkor hech kim shu paytgacha Islom Karimovning atrofidagi eng yaqin odamlar haqida bunaqa batafsil ma'lumotlarni hech qayerda e'lon qilinmagan va yozilmagan. Bu birinchisi. Buni yozganimga ham 10 yillar bo'ldi. Hali bu matbuotda e'lon qilinmagan. Faqat dunyo o'zbeklarida e'lon qilingan. Xolos. Demak aziz do'stlar, biz bugungi siyosiy muloqotlarni mana shu yerda tugatamiz. Keyingi dasturimizda biz Sarvar Olimjonovich Azimov haqida hikoya qilamiz. Mendan juda ko'p so'rashgan Sarvar Azimov nima uchun kutilmaganda Tashqi ishlar vazirligidan olinib, sirli ravishda o'ldirilganini, vafot etganini men o'z bilganimcha sizga aytib beraman. Bu ham Islom Karimov bilan bog'liq. Aziz do'stlar, bugungi siyosiy muloqotlar dasturimiz mana shu yerda tugaydi. Navbatdagi siyosiy muloqotlarga qadar omon bo'ling.